Salam qarindoshlar. Bugun so'zlaydiganimiz Gollandiyada prava elish. Gollandiyada prava elish uchun biz Gollandiya hukumatiningki mushu to'r betidan uchirish elishimiz kerak. Qaysi tillar bor degan vaqtimizda intamini biz Gollandiya tilida, ingliz tilida, turkcha, arabcha va yoki xitoycha bilsakmi bo'ladi. Farq nima desanglar, Gollandiya tilida bilsak bir qatam intam berish uchun xato esim tutolmagan bo'lsam 36 yevro to'laymiz. Inglizcha intam uchun yarim soatligi 42-45 minutligi 49 go deyman. Aniq esimda yo'q. Mush atrofda hamda. Agar biz turkcha va yoki arabcha bilmoqchi bo'lsak, intam pulisi 90 yevro go deyman. Aningdan keyin uning ayrim bir tarjimon taklif qilishimiz kerak. Tarjimonning pulisi ayrim bo'ldi. Ya'ni demoqchi bo'lgan gap bu yerda, agar imkoniyat bo'lsa, yoki Gollandiya tilida yoki ingliz tilida bilsangiz, biroz azon to'xtaydi. Naq gapga kelsak, intama 3 bo'lakdan bo'lindi. Mana. Birinchisi, xatariga qandaq qilmaymiz, tormozlamdiq yoki maydan putimizni ko'taramdiq yoki hech qanday qilmamdiq deymiz. Buni tanlaymiz. Bu 25, buning ichidan 12 ni to'g'ri tanlashimiz kerak. Men 16 ni to'g'ri tanlabdim. Ikkinchi qismi qatnash qoidasi. Buningda 15 savol bor. 15 savolninki 12 ni to'g'ri ishlashimiz kerak. Men 11 ni to'g'ri ishlabdim. Eng oxirgisi qatnash qoidasi. Buningdan 28 savol bor. 28 savoldan biz 25 ni to'g'ri ishlasak o'tgan bo'lamiz. Birinchisini ko'rib boqaylik olamiz. Bundaq mashina keyinda bo'lsa qanday qilmaymiz deb ekanmiz. Men tormozlayman debdim. Amaliyotda tormozlamaydi ekanmiz. Maydan putimizni ko'tardi ekanmiz. Ikkinchisi desanglar, bu yerda qanday qilmaymiz 80 ni ketyaptimi? Qanday qilmaymiz deb ekanmiz. Men maydan putimizni ko'tarmay deb ekanman. Amaliyotda hech qanday qilmaydi ekanmiz. Mush beti mengayversak bo'ldi-ki, yo'l beka. Surat muvofiq bo'lganligi uchun mushu bo'yicha davomlashtirsak bo'ldi-ki. Uchinchisi 30 kilometrlik suratda ketyapti, oldimizda bir mol tushiryapti birisi. Qanday qilamiz debdi-ki, men tormozlaymiz deb ekanman. To'g'ri. Tanlabdim. Meningki mushu intam berish jarayonida his qilganim, ko'pincha hollarda agar siz tanlashga ikkilanib qolsangiz, tormozlayman deganni tanlasangiz, biroz to'g'ri chiqish nisbati yuqoriroq bo'ldi-ki deb men shuni yakunladim endi. Qolganini endi siz o'rganish jarayonida o'zingiz bir necha qatam mashq qilsangiz, qaysisini bas to'g'ri bo'lganligini bila olasiz. Ikkinchisi qatnash qoidasiga. Qatnash qoidasininkida endi naq gapga kelib kelsak, mana birinchisidan boshlab ketaylik. Agar biz solga orqamizga burilib qaytmoqchi bo'lsak, qayerda tursak to'g'ri bo'ldi debdi-ki, mana bu shaklda tursak to'g'ri bo'ldi. Chunki ma tarafdan kelgan mashinalarni to'sib olmaymiz, bu yoqdan menayotgan mashinalarning yo'lini to'sib olmaymiz. To'g'ri holat mush xil shaklda tursak bo'ladi. Bu yerda kim boshda mangdi deganni tanlash. Buningki qoidasi qanday bo'ldi desanglar, normal qatnash bilan bu yerda tramvay bor. Unda bo'lgan ekan, qarab baqadigan bo'lsak, bu yerda oldin yurish huquqimiz bor mavi yo'lninki. Undaq bo'lgandan keyin udul mangan mashina boshda mangdi. Nimishqa? Chunki bir qoidamiz bor. O'xshash yo'lnishda ketayotgan ikki mashinaninki qaysi yo'lnishni o'zgarsa, udul manganga yo'l berdi deydigan qoidamiz bor. Shundaq bo'lganligi uchun bu ko'k ranglik mashina oq ranglik mashinaga yo'l berdi. Nimishqa? Chunki oq ranglik mashina udul mangdi. Aningdan keyin yana bir qoidamiz, lahangchi deymiz buni. Lahangchi bor yo'ldagi boshqa yo'ldagilarga
Ləhəng çi bolmagan yoldakilərə yol berdi deydigan qaydamız var. Unda bolganlyk üçün birincisi ak maşina maňdy, ikincisi kök maşina maňdy. Bu meňip bolgandan keyin en ahyrda ləhəng çi bolganlyk üçün tramvay maňdy. Şoňlaşqa muşu boýunça tanlasak buldy. Mana dogry jogapmy. Anandan keyin qaysi toktaýmyz depdi. Bunun da ikincisi mana da toktaýmyz. Eger bunundaky biraz belirleş asan bolgan qaýda biz gatnaşsakçysynyňki yüzini alqynnyň içini kösek, bir golny kötergen wagtda şu ýölnişge, kösetken ýölnişige maňmakçy bolsak toktaýmyz diýen gep. Maňyndyk alqynnyňki ya içini ya dümbüsini göremesek, bunun da bizning toktaşymyz hajatsız. Gollandiýanyňki gatnaş qaýdasida şopurlar maşina edigenler, velosiped mingenler, anandan keyin minidigan ulaq ýitlip alganlarmy şopur hesaplanydy. Anandan keyin mandaq tizilip mangan askerlermi şopur hesaplanydy. Şoňlaşqa maňa şopurnyňki bir qaýdamyz bar. Her qanday wagtda bizge nisbeten, yani bizi ak maşinanyň içinde dep oýlaýmyz özümizni, oň tarapymyzdan kelgen şopurga yol berimiz. Hazır ak maşinaga nisbeten maňa askerler oň tarapdan kelgenlik üçün askerler başda maňdy. Mana men hata işlepdim. Muşu iki xil halatnyň qaýsysydan velosiped yani tokluk seyrek plakalyk motonunki sol tarapyňyzdan kelişini kütsez deydi. Qarap bakadygan bolsak, ikinci xil halatda maňa belgini nima bolsa, bütün maşinalaryň hemmesi sol tarapga maňdy diýen gep. Bununki astyga aknykyp goýgan bolsa, maňa üstüde diýilgen gep fakat astydaky maňa işareti körsütilgen üçünla güçke ega diýen gep. Unda bolgandan keyin çokum sol tarapga meňiş gerek diýen bu buyruk fakat velosiped üçünla güçke ega. Unda bolganlyk üçün biz mana şunda bolganlyk üçün sol tarapdan nime kilidi dep garaýmyz. Men birincisini tanlap dikenme, hata tanlapdym. Maňa okşaş tanlamaňlar. Onuň garap bakaýly. Qaýsy wagtda biz akydaky ýükge mandaq işaret goýuşymyz kerek dep sorapdy. Bununki togry jawaby akymyzdaki kozupga goýgan ýük 1 metr keňligi uzun çyksa, 1 metrden uzun çyksa, maňa xil halatda belge goýuşymyz kerek. Bu belge ak we kyzyl ranglik boluş kerek. Eger bu ak we qara ranglik bolsa, bulamdy dep sual çykyşy mümkin. Unda bolup kalsa, ýa bolmaýdy diýsiz. Anandan keyin eger bu ýük, muşu ýük, meselen ýa-ki 70 cm çykdy, ýa-ki 80 cm çykdy diýeli. Eger bu ýükni biz maşinanyň üstüge basdyk dep perez kılsak, ýa-ni muşundak belge goýuş lazımmy dep sual çykdy. Bunun jawaby ýok. Maşinanyň üstüge goýgan näsige bir işaret goýuşymyz hajatsız. Anandan keyin maşinanyňki üstüge goýgan ýük maşinanyň her bir tarapydan 20 cm çyksa bolady. Anandan keyin maňa kozupla iki xil boldy. 750 kilogramdan töwen, 750 kilogramdan eger ýük basadygan. Eger kozupga besilgan ýük 750 gramdan töwen bolsa, plak numar taxtasy ak ranglik bolady. Eger besilgan ýük bir näsele 750 kilogramdan jek bolsa,
mavi numar taxtısı siyah ranglik buldu. Bununki bu kozupның öz aldığa qatnaş dairesiga tizimlitip çıkargan ayrım kinişkisi buldu. Anından keyin mavi nemeninki numar taxtısıdan astığa aq, üstüge siyah iki xil qoyup, muşunda qaydisi bulamdı dep sual çıkıdı. Cevabı bolmaydı. Çoqum üstüge besilgan yükке muvafiq münasip alda 750 kilogramdan jeq we yak eğir bolup qalsa, şunun qarta aq we yak siyahını tanlap işiltimiz. Anından keyin maşinning bu yerda yana deydigan nima gap bar desaňlar, maşinni kozup çatqan wagtida maşinninki kozupның çatdydigan näsinden maw besilgan yükni meselen biz aqyga çıqamay meselen aldyga çıqyryp basqan bolsak, kozup bilen maşina çetilgan ýerninki ulangan ýerinden aldyga ötüp kesse, maw yük undaq besiş çeklengen, çoqum onundan eşip ketmesligi kerek. Anından keyin maw yük maw belgi koýduğunlagy bu belginin ornuga rəx we ýa-ki qızıl başga bir näse degендek näselerini atyp goýup belgi qysam bulamdy dep soraşy mümkin. Jawaby bolmaýdy. Yana bir sual nim dep çykyşy mümkin desaňlar. Kozup bilen nimeninki maşina bilen kozupninki maşinaның eğirligi 3500'den aşmaslygy kerek. İkisiniň jämi eğirligi ýani 3500 kilogramdan aşmaslygy kerek. Onundan eşip kesse, siz beprawoňyz bilen haý diýenmeýsiz. Anından keyin bu iki xil alatning qaysida siz dawamlyk oň we sol tarapdan kelgen şoferlarga ýol berişiňiz kerek diýdi. Mawu mana lähäňçide biz daim oň we sol tarapdan kelgen maşynlarga ýol berişimiz kerek. Mawu süratni astyltyş belgisi. Bu ýerden ötedigan süratimiz 15 kilometr. Bu işaretden keyin qatnaş çyrky sizge uçuramdy diýdi. Jawaby ýok. Bu nimden gap desaňlar, bu haterlik ötüşme haterlik kesişme yol işaret belgisi. Bu işaretden keyin keladigan kesişme teň matarap meselen bu tarap ýa-ki bu tarapdan üstünlik ýok, bu tarapdan ýa-ki bu tarapdan üstünlik ýok. İkilisi okşaş. Şunda bogalyk üçin bu ýerde kızıl çırak ýok. Bu ýerde ötüşde oň sol tarapga qarap toktap ötümiz. Bu işaretninki mänisi nime depdike? Bu işaretniň mänisi tram üçün məxsus ajyrtylgan ýolnynki ahyrlaşganlygyny bildirdigan belge diýmiz. 35-nji. Siz mana asker maşynlarynynki arasyda ketip barsyz. Aldyňyzda kızıl çırak ýandy. Siz toktamsyz diýdi. Gollandiýa qatnaş kanununda asker maşynlarynynki birincisi mundaq iki ranglik, iki kök ranglik bayragy boludy. İkincisi bir tal kök bayragy boludy. Eň ahyrkysy da iki tal yeşil maňyňdek yeşil ranglik bayrak buldy. Şunundan maşynynki birincisimikä, ikincisimikä we ýa-ki eň ahyrkysymykä şunuň qarap biläleýsiz. Bu maşina bilen meselen mawu ak maşinni biz meýäden keldi dep garasak, mawu maşina eger meýäde ak maşinnyň ornunda bolgan bolsa, qaysy başda maňdy desek, tunji mawu maşiny bilen mawu normal maşynninki ikilisi okşaş. Demekçi bolgunum
tunji mashina qizil chiroqda bir yil uchrab qolsa sizga normal mashinadek muomala qilasiz. Lekin birinchisidan o'tib ketib bo'lgan bo'lsa, mav mashina o'tib ketib bo'lgandan keyin siz yerdan kelsangiz, askar mashinalarini orasidan uzib etsangiz bo'lmaydi. Demakchi bo'lgan gap, mav mashina mengayotgan bo'lsa, siz yerdan mengib orasidan mengib o'tsangiz bo'lmaydi degan gap. Lekin hozirgi rasmda ko'rsatilganga o'xshash, mushu mashinalarninki orasiga kirib mangsangiz bo'lamdi desangiz, bo'ladi. Qizil chiroq kelib qolsa qanday qilasiz desangiz, to'xtaysiz. Keyingisi, siz yangi zamonning moda ilg'or mashinasini haydayapsiz. Sizningki yanni ko'radigan ayningizda mandaq seriq chiroq yansa, bexatar bulamsiz yandigan vaqtingizda deydi. Javobimiz yo'q. Chunki yenimizga bir mashina kelgan vaqtida lazım sensor uni biladi. Shuning bilan mav chiroq seriq ranglik yanadi. Bu degani yeningda bir mashina bor, o tarafga chiqma yandig'ili degan ma'noni bildiradi. Shunglashqa javobimiz bu chiroq yangan vaqtida yandisam bexatar bo'lmayman degan gap. 37-si. Agar havo nachar bo'lsa, bu shoferninki inkas qaytirish vaqtiga ta'sir ko'rsatdi deydi. Yo'q, havo rayi nimaga? Bizningki inkas qaytirishimizga ta'sir ko'rsatmaydi. Havo rayi sat bo'lsinmi, chiroyli bo'lsinmi, go'zal bo'lsinmi, inkas qaytirish vaqtimiz o'xshash bo'ldi. Havoninki yaxshi, go'zal, quyoshning parlab chiqqanligi bilan inkas qaytirish vaqtimiz qisqarib va yoki uzarib qolmaydi. 38-si. Siz mav mashinani haydab bu yerga to'xtatmoqchi, bu yerdan bir piyoda mengib qarshiga o'tmoqchi. Bu vaqtida kim boshlamangdi? Shofer boshlamangdi, piyoda boshlamangdi deydi. Qoida shuki, siz mashina bilan mayli mashina to'xtatmoqchi bo'ling va yoki mav mashina o'xshash to'xtatiqliq yerdan yo'lga haydab chiqmoqchi bo'ling. Ikki xil ahvol ostida siz barliq yo'l ishlatuvchilariga, magab aniq esingizda tuting, shofer emas. Barliq yo'l ishlatuvchilarga, yo'l ishlatuvchi deganim ichida shofermi bor, piyodami bor, meyib mashinasida mang'allarmi bor deganga o'xshash hammasiga cho'qim yo'l berishingiz kerak. Buni özel manevra deydi-ki, türkçesini, uyg'urchasi alayda mashg'ulot demdiqmi? O'zing uyingizdan oldidagi yerdan kirish va yoki chiqish, mashina to'xtatgan yerga, menda to'xtatgan o'ringa kirish va yoki chiqish hammasi bayam degandekidek alayda mashg'ulotga kirdi. Alayda mashg'ulotda cho'qim siz barliq yo'l ishlatuvchiga yo'l berasiz. 39-si. Agar Gollandiya qatnash qonunida 1.35 dan töven ballarning hammasi ballar uchun loyihalangan o'rindiqda o'ltirish kerak. Bu yerdagi savol hozir, agar bo'yiga yetgan odamninki bo'yi, quramiga yetgan odamning bo'yi 1.35 cm dan qisqa bo'lsa, u yana ballar o'rindiqida o'ltirishga shartmi deydi. Javobi yo'q. Faqat 18 yoshdan töven bolalarla 135 cm dan qisqa bo'yi bo'lsa, cho'qim bo'yiga munosib keladigan degani mavu beshi bilan ballar o'rindiqininki yo'lanchiki ikkisi teng bo'lish kerak. Balninki beshi igizda, keyinda o'rtaga o'rindiqi qisqa va yoki o'rindiq uzun, balninki beshi miyada munda bo'lib qolsa bo'lmaydi. O'ziga munosib keladigan o'rindiqda o'tirish kerak. Quramiga yetgan bo'yi 1.35 cm dan qisqa bo'lgan odam ballar o'rindiqida o'tirishi shart emas. Anandan bu to'g'riliq chiqadigan savol, mashinaningki orqadagi 3 kishilik o'rinni ko'rsatib, orqada 3 kishilik bu o'ringa 1.35 cm dan kichik bo'lgan bala yo'lovchidan 3 yoki 4 ni
Tötni deydi, köpüncüsü. Tötni ultağısı bulamdı dep soraydı. Cevabı yok. Her bir bexaterlik tasmasıga faqat birla adam ottağız alaysiz. Aqıda 3 tal bexaterlik tasması var. 3 tallam adam ottağız alaysiz. Meyli çoğ bolsun, meyli kiçik bolsun. Qatnaş, yani bexaterlik tasması qancha tal bolsa, shuncha adam ottağız alaysiz. 40-njisi mao ikki xil holatdan qaysisida o'ng tarafga burilsangiz bo'ladi deydi. Qarab baqadigan bo'lsak, bayamqi deganimizdek bu ishorat mao belgidan barliq mashinalar shoferlar uchun tushkiga velosipeddan boshqa degandan keyin velosipeddan boshqaning ichiga mashinami kiradi. Undaq bo'lgandan keyin biz birinchi xil holatda o'ng tarafga burilsak bo'lmaydi. İkinci xil holatda cho desak, faqat sol tarafga burilib menish taq yo'nalishlik yo'l. Bu yo'l belgisi faqat velosiped uchunlam kuchkiga, undaq bo'lgandan keyin mashinamiz velosiped bo'lmaganligi uchun biz o'ng tarafga burilsak bo'ladi. Bu belgide biz mao ciddiy qutquzish yo'lda. Yo'l degandan keyin 3 yo'lda emasmi? Ciddiy qutquzish yo'li, normal yo'l, yandash yo'li deb. Mao yo'lda mansaq bo'lamdi deydi. Javob bo'ladi. Agar bu taqalgan bo'lsa, buning ustida elektronlik ko'rsatadi, xato belgisi yoki bo'lmasa ma tarafni ishorat qilib qo'ydi degani. Bu yo'l yaqinda taqiladi, shunga ma yo'lga yo'tkilib men deb. 42-njisi. Bu ishorat taxtasininki ma'nosi nima deydi. Qizil o'ttirisi oq, cho'risi qizil bo'lsa, bu ma'ni qilish belgisi bo'ladi. Kichik mashinalar bir-birisini yandasa bo'lmaydi degan gap. Buning ichiga nima kirib ketadi? Cho'ng yuk mashinalarmi kirib ketadi. Shunglashqa bu yo'lda nima deymiz? Mashina yandashga bo'lmaydi, lekin biz bu yo'lda astiga ma'oni chiqarib qo'ygandan keyin buning degan gapi, biz bu yo'lda sur'ati 25 kilometrdan oshmaydigan narsalarni ham yandasak bo'ladi degan gap. Ya'ni siz bunday bir yo'lda ketyapsiz, bu yo'lda oldingizda bir Santana mashinadan birisi ketayotgan bo'lsa, Santana mashinani yandasangiz bo'lmaydi, lekin bir traktor ketib olgan bo'lsa, traktorning sur'ati 25 kilometrdan oshmaganligi uchun siz traktorni yandasangiz bo'ladi. Qatnash soqchisi ikki qo'lini teng ko'taribdi. O'ng tarafga mangsangiz bo'lamdi deydi. Javob: ikki qo'lni teng ko'targan vaqtida o'ngga mangsak ham bo'lmaydi, solga mangsak ham bo'lmaydi, oldiga mangsak ham bo'lmaydi. Bu qatnash soqchisininki oldi va yoki keyinda turgan shoferlar uchun kuchga ega. O'ng va soldagilar mangsa bo'ldi. Biz yo'lda ketib boramiz. Yo'lda azroq suv bor. Shuning bilan mashinamiz teyilib ketdi. Mashinamiz teyilib ketgan vaqtida buningki oldini olishninki to'g'ri usuli nima deydi. Tanlashlardan suratni maydin putimizni ko'tarish orqali tuvallatimiz debdi. Yana birisida maydin putimizni ko'taramiz va tormozlaymiz debdi. Yana birisida faqat tormozlash orqali suratni astiltimiz debdi. To'g'ri javob nima desa, mashina teyilib ketgan vaqtida, har qanday vaqtida esingizda bo'lsin, tormozlash qat'iy bo'lmaydi, faqat maydinlab putingizni ko'tarsangiz yetarli. Siz yo'lda ketib borgan vaqtida motorninki aylanish sur'ati qancha yuqori bo'lsa, ishlab chiqaradigan, muhit bulg'aydigan gazmi shuncha jiq bo'lamdi deydi. Javobi to'g'ri.
motorninki aylanish sur'ati qancha yuqori bo'lsa, ishlab chiqaradigan gazmi shuncha jiq bo'ladi. Kim oila o'ltiraq rayonida yo'lninki hamma yerini ishlatsa bo'ldi deydi tanlashlar. Şoför, piyoda, her ikkisi degan gap. Javobi: piyodalar oilaliklar o'ltiraq rayonidagi butun yani hammasini ishlatsak bo'ldi. Masalan, bu yo'lni bir oilaliklarninki o'ltiraq rayon ichidagi yo'l deb qarasak, bu yerda bir odam ketyapti. Keyindan biz mashin bilan keldik, yo'limizni to'sib bizga yo'l bekalish uchun bu yerda signal chalib va yoki chiroq bilan yo'lni bo'shat, bizga yo'l ber deb piyodaga signal bersak bo'lamdi deb savol chiqishi mumkin. Javobi: yo'q, bo'lmaydi. Biz ovozliq signal va yoki chiroq bilan berilgan signalni faqat bizga xatar ilib kelishi mumkin bo'lgan ahvoldan saqlanish uchun shu vaqtning o'zida ovozliq va yoki chiroq bilan signal bersak bo'ldi. Masalan, biz bu yerda bir mashina bilan ketyapmiz, oldimizda bir mashina bor. Bu mashina tuyuqsiz keyniga inishga boshlagan bo'lsa, biz bundan saqlanish uchun laba chalib, signal chalib va yoki chiroq bilan oldimizdagini ogohlantirsak bo'ldi. Velosiped minayotgan vaqtimizda, chunki velosiped minganlarni shoför Gollandiyada. Velosiped minayotgan vaqtimizda biz telefon qilsak va yoki naqsha olsak bo'lamdi deydi. Javobi: buni velosiped minagan vaqtimizda naqsha olsak va yoki telefon so'zlashsak bo'ldi, lekin tingshig'ich va yoki telefonninki cho'ng ovozini echib qo'yib anandan qilsak bo'ladi. Bo'lmasa bo'lmaydi. Mana men ma'noda xato ishlabdiman. Biz oq mashinaning ichida jinoza mashina atritiga uchirdik. Kim boshda mangdi debdiki, men. Jinoza mashina atriti boshda mangdi debdikanman. Javob xato ekan. To'g'ri javob: biz oq rangli mashina mangdi ekanmiz, chunki bizga yashil chiroq yanibdi. Bu degan gap ma'buloga qizil chiroq yandi degan gap. Qizil chiroq yongandan keyin bular to'xtash kerak, biz mangimiz. Ba'zida savol chiqadi. Masalan, bu yerda biz qizil chiroq yo'q deb turayli, ma'u lahang tishimi yo'q deb turayli. Siz jinoza mashina atritini o'tirisidan bosib o'tsangiz bo'lamdi deb savol chiqadi. Uningki javobi yo'q. Jinoza atriti va yoki askar mashina atriti degandek mashina atritlarininki o'tirisidan bosib o'tsak bo'lmaydi. Bu ham deganimkidek orasiga kirib mushular bilan o'xshash yo'nalishda mangsangiz bo'ladi. Yo'lda ketayotgan vaqtimizda mashinamiz o'tgan yo'lovchilar yuqori ovozdagi qiz qanday qilishimiz kerak debdi. Yo'lovchilardan og'zini yumishini talab qilamiz debdi. Ularninki parang quloq solmaymiz, diqqatimizni yig'ib mashinamizni haydaymiz debdi. Mashina haydashdan to'xtaymiz debdi. To'g'ri javob: diqqatimizni yig'ib ularning parangiga quloq solmay mashinamizni haydaymiz. Oila o'ltiraq rayoni belgisi ma'u. Bu rayonda mashinaninki sur'ati 15 km bo'lish kerak. Bu yerda mallarni tushirsak bo'lamdi debdi. To'g'ri javob: bo'ladi. Kim boshda mangdi debdiki, men askar mashina boshda mangdi debdiman. Lekin to'g'ri javob: bizning mashina boshda mangdi ekan. Sababi bu ham degandekidek ko'k ranglik bayrog'imiz bo'lmaganligi uchun
bu mashina askar atriti hesaplanmaydı. Şoňlaşqa odatdagi mashina dep qaraymiz dedim go bayam. Şunda bolganlyk üçin ilk qaydamyz nimeti? Agar biz mashinaning ichida bolsak, bizga nisbatan oq mashina o'ng tarafimizdan kelganligi uchun biz o'ng tarafdan kelgan mashinalarga yo'l berishimiz kerak. Şoňa oq rangli mashina başda maňydy. Agar mao mashinaningki ustida ko'k rangli bayraqdan ikki tal bolsa-mu yana o'xshash, chunki birinchi mashina. Agar ikki tal bayraqı bar mashinaningki birisi miyada, mao mashinaning ustida bir tallan bayraq bolgan bolsa, kim başda maňydy dese, u wagtida mao mashina başda maňatdy. Çünki nimishqa qatnaş mashina atritininki birinchisi ötep boldy. Oturusyny besip ötsek bolmaydygan bolganlyk üçin muşularninki hemmesinin ötüp boluşyny saklaýmyz. Siz bir numurlyk maşina haýdawatsyz, oň tarapdaki ýoldan çykyp ketmekçi, birazdan kildigan aldymyzda çykyş barki, şu ýerden çykyp ketmekçi. Qanday qylysan depdike tanlaşla. Oň tarapdaki ýolga, mao ýolga darrolam kirip alyma depdi, meşeýärdilam. İkincisi depdiki, men aldymdaki mao maşinany meýerde mundak ýandap ötüpla aldydan waşşydeklenmeýe kirme depdi. Üçüncüside, men muşu ýolda muşundak maňyman. Anandan kin aldymdaki çykyş kelgen wagtyda signal berip, şu ýolga çykyp, sürtümni astyltyp, anandan kin çykdyman depdiken togry jawap. Üçüncüsü şu. Bu ýerde goşup sözläp goýdygan nime o deseňler, muşundak ýollardan çykydygan wagtyda süretni näde astyltymyz dep soraýdy. Mao normal meňiş ýoly, mao çykyş ýoly. Şunda bolganken maşinaning sürtini bu iki ýolnyň hiç gaýsysida astlatsak bolmaýdy. Mao ýolga kirip bolgandan kin anandan kin maşinaning sürtini astlatsak bolady. Anandan kin köýgeniňlärdek mandak 4 jasa üzük syzyk bar. Muşunda üzük syzyk bolup galsa, maşinni oň tarapdan ýandasak bolady. Maşinni normalda maşina haýdap bakan adamnyň hemmesi bilidi. Oň tarapdan ýandaşga bolmaýdy. Lekin 5 türlük ähwal astyda biz maşinni oň tarapdan ýandasak boldy. Bununki birincisi aylanma, ýumulakka kirgen wagtymyzda biz maşinni halasak oň tarapdan, halasak sol tarapdan ýandasak bolady. Anandan kin ikinji hal ähwal ço desek, mandak bir maşina bar, ýolda ketipatdy. Biz ma maşinaning içinde we ýa-ki ma maşinaning içinde. Mao maşina eger sol tarapga burilmakçy bolsa, meýärden bir mundak burilyp ketadigan ýol bolsa, mao maşina aş ýerge burilyp ketadigan bolsa, bu hil ähwal astyda biz anandan oň tarapydan ýandasak bolady. Ýana bir hil ähwal ço desek, mana maşinanga okşaş 4 jasa bu, ma beligi 4 jasa üzük ýol. Aşyndak ýol işareti bar ýerde biz maşinni oň tarapydan ýandasak bolady. Ýana bir hil ähwal ço desek, qatnaş kıstaňçylygy bolup asta meňip atgan wagtyda biz maşinni oň tarapydan ýandasak bolady. Ýana bir hil ähwal ço dese, tramway. Tramwayny her qandak şopurlar oň we sol tarapynyň geriş gelisinden ýandasa bolady. Mana bu oň tarapdan ýandasa boladigan 5 hil ähwal. Aldydyki maşinninki mao ýandyky ýolowçynyň bilki hawa ýastyky, hawa haltysy, bexaterlik hawa. Nim diýdi ony? Ançonçynyň diýdi oktaýçysyny. Şondaňlar go. Aşynäs uçuk bolsa, balnynki ýüzini aldyga kylyp ultagsak bolamdy diýdi. Togry jawap bolady. Eger aldydyki bexaterlik hawa ýastyky, bexaterlik hawa haltysy demdik, nime ýastyky demdik. Şu işlesela ballar çokum aldyçy olturuş kerek. Bu işleýdigan ähwal astyda balny keýniçe, ýani ma tarapda oturup
o'rindiqqa qarag'an holatda o'tdasak bo'lmaydi. Chunki navoda mashina so'qilib ketib qolsa, bu shiddat bilan itilib chiqadiganligi uchun balani uchirib miyaga so'qib yetadi. Bala hayotidan ayrilishi mumkin, Xudoyim saqlasin. Şoňlaşqa undaq tätir otdağısak bolmaydy. Tätir otdağıs üçin çoqum aldyky bexaterlik hawa ýastygyny itip etkili bolsa, itip anandan kin tätir otdağısak bolady. Bu ýerden siz oň tarapga maňmakçy, bununğa ruhsat kılnamdy diýdi. Garap bakdygan bolsak, tak ýönlüşlik solga meňiş belgisi goýulypdy we astyga ak ranglik belgi goýulyp, bir çoň ýük maşynasynyň resmi berilipdi. Bu digen gep, sol tarapkila meňiş tak ýönlüşlik ýol belgisi pekat astyda görsetilgen çoň ýük maşynasy üçinla küçke ige. Sizning maşynaňyz kiçik maşyna bolganlygy üçin, ýük maşynasy bolmaganlygy üçin siz bu kaidege boýsunuşyňyz hajatsiz. Şoňlaşqa oň tarapga burilsaňyz bolady. Mana at ýetlep, mana ulak ýetlep ketip bargan kişi töwendikiläniň gaýsysyga täwä? Bäzide şopur, bäzide piýada ýolga garta perahlyk boldy depdi. Şopur depdi, piýada depdi. Togry jogap şopur. Bayam digenimdikidek ulak ýetlep bargan velosiped mingen kişilämi anandykin ilki sep bolup mangan askerlämi şopur dep garyldy. Lekin velosipedni ýetlep bargan bolsa şopur dep garalmaýdy, ulak ýetlegen bolsa şopur dep garaldy. Eger maşynaňyzyň çakyga berilgen hawa bekjek bolup gelse kanda boldy depdike. Maýjak küýdi depdi. Çakym iki paçop ýerilip gitdi depdi. Eşnem bolmaýdy depdi. Maşyn hawany jak urbatsek itilip gitdi. Poň deklam kylyp. Maşyny Gollandiýa toktatgan wagtda köpünçe hallarda 4 jasa kök ranglik üstüdege wagt ýazylgan bir näse bar. Şunu goýuş gerek. Eger sizninki o näsiňiz ýok ýa-ki ballaraňyz işde ýitip kaldy, taş ýitip kaldy, ýitip ketdi. Siz maşyny toktatmakçy bolgan wagtda wagtynça bu maşyny toktatgan wagtyňyzny hat bilen we ýa-ki kagazga besip çykaryp, ak kagazga besip çykaryp ýazyp goýsaňyz bolamdy diýdi. Jawap bolmaýdy. Çokum buny aşy mahsus belgilengen ýol wagt görüstüş işaret belgisi bilen goýuşaňyz gerek. Wagt gözlüş belgisi de bütün salla buldu, yerim salla buldu. Mesela saat 1 ýa-ki 1 yerim dep boludy. Eger siz 1den 20 kelgen bolsaňyz ýa-ki 1den 10 kelgen bolsaňyz gösterdiğin wagtny 1 yerim dep göstersiz. Eger 1den 40 kelgen bolsaňyz maşyny toktatgan wagtyňyzny 2 dep kalasyz. Muşundamy sual çykydy. Meselen 14'den 40 kelden maşyny toktatgan wagtny kança dep ýazsa dep 14'den 40, 14'den 45, 15 dep tanlaş berdi. Bunun da togry jogap bütün san bolganlygy üçin 15-ni tanlaýmyz. Maşynyňki toktaş aralaky täsir gösterdiğin amillar gaýsy depdi. Maşyn çakynynki süpiti we tormozunki ýaxşy işleşmesligi depdi. Pakatla ikisinden depdi. Şopurnynki inkas gaýtyryş tezmi asam astymy depdi. Togry jogap. Nimeninki tormoznynki ýaxşy işlemesligi we şopurnyň inkasyga baglyk. Mana
Mao belgini köstüp, oң tarafni köstüp koyuptu velosipedler yolu. Bu xil ahvalda siz sürati 45 kilometrle maňalaydygan motony, taban motolarny Mao yolda sizlen bille maňydy dep oýlamysiz depdi. Mao kögünüňladek ýandaky ýolny köstüp goýupdy. Bu digen gep. Bu taban moto bu yolda sizlen bille maňmaýdy. Mao yolda aýrym maňdy. Şoňlaşqa jawap ýok. Mana. Aldymyzdaki maşina keýnigi ýangan bolsa, biz buny signal çelip we ýa-ki çyrak bilen agahlandyrsak bolamdy depdi. Togry jawap bolady. Kaýsy awa münasip depdi. Maňyňda bek urup etipdi, maňyňda az urup goýupdy, maňyňda muwapyk urupdy. Jek urup etse etlep gitidi, az urup goýsa maýjak küýdi. Normal usak yerlep mi ketmeýdi, maýmyjak ketmeýdi. Biz Mao kök maşynyň içinde Mao ak maşynyny ýandap atdyk. Ýandap bulay diýen wagtymyzda ak maşyna süretini teziltip meňişke başlady. Bu xil ahwal astyda biz kandak kılymyz? Bizim süretimizni teziltip goglaşmak oýnamdyk we ýa-ki süretini astyltyp Mao ak maşynyň keýnigi kirip maňamdyk. We ýa-ki muşu ýan ýolda ýolumyzni sen bu ýolan gamaň, men bu ýolan gamaň dep meňiberemdik depdike. Togry jawap süretimizni biz ýandap atgan wagtda biz ýandamakçy bolgan maşyna süretini aşyryp galsa, biz ýandaşga urunmay asta keýnigi kirip ägişip maňamyz. Mao maşyna asta keýnigi çykyşga başlady. Asta keýnigi çykyşga başlady. Biz kandak kılymyz depdiken. Togry jawap biz toktap ýük maşynasynyň çykyp elişiga ýol bermiz. Mao maşynyňki keýninde kuýuldygan belgini körüstüp, birisi otturusy sereq, çörüsi kızıl belgini köstüp, ýene birisige sereq we kızıl belge ýanty kuýulgan belgini köstüp, kaýsy uzun maşyna, kaýsy hem uzun hem keýinde koz buwa maşyna diýdi. Togry jawap. 我没有听明白你的意思，请 O wagtda ilki tötjasa, otturusy sereq, çörüsi kızıl boğuny hem uzun hem keýinde koz buwa maşyna buldy. Ýanty syzyky bary. Pakatlam uzun maşyna, uzun ýük maşynysy akyda koz bolmaýdy. Ýoldan çykkan Mao ýolda meselen meýerde bir maşyna ketip atgan bolsa, biz meýerden kirip atgan bolsak, Mao meňip atgan maşynyň bizge ýol beriş mejburiýeti barmy dep soraýdy. Jawaby bu maşynyňki Mao ýolda ketip atgan maşynyň bizge ýol beriş mejburiýeti ýok. Hazyrky Mao sual nim depdi deseňler. Bu sualda aldymyzda bir ýolga kirmekçidik. Ýük maşynysy asta meňip etipdi. Biz bu maşyndan burun meýerden ýandap öteplam ýolga baldyr kirsek bulamdy depdi. Togry jawap bolmaýdy. Mao maşyny kirip bolgandan kiýin, anandan kiýin biz keýinden ägişip kirmiz. Mana eň ahyrkysy kaýsy halatda siz toktaşyňyz kerek depdi. Eseňizde bolsun. Maşynyňki mana alkanny dümbüsini köseňiz, Mao gatnaşykçynyňki alkynyň dümbüsini kim köse şu toktaýdy. Eger many kögen bolsaňyz toktamaýdyňyz. Şoň togry jawap birinçisini kösek toktaýmyz. Intam suallary muşunda kyryndaşlar. Men bunçola uzun bolup gidişini oýlamagandym we şi uzun bolup ketdi. Eger buny ýaktursaňlar, paýdaly bopdy, dawamymy kelsin deseňler, kögüniňladek
Bu yerda savollar birmuncha bor. Masalan mana qaranglar. Shunda birmuncha savollar bor. Savollardan shundaq ishlab tushuntirib qilib qo'ysam bo'ldi hamda sizlarga ehtiyoji bormi yoki hammanglar bek ustimi o'qimayman. Masalan tormoz deb boqaylik, qancha qatam o'talayotganmiz qani. Masalan yo'lda ketayotgan vaqtida tormozlab uningki maydasak bu muhitni asrashga foydalimi deb yo'q. Biz ambulansga yo'l berish uchun piyodalar yo'lini, velosipedliklar yo'lini ishlatsak bo'lamdi debdi. Mana siziq uzuk bo'lsa bo'ladi, uloq bo'lib, bu yerda velosipedning belgisi bo'lsa bo'lmaydi. Ustida bunda bir narsa bo'lganlik uchun mashinaningki may sarfiyati oshamdi debdi. Oshidi. Qaysi mal isharati, qaysi 在哪？ nimalar ma'nosi bo'ldi debdiki. Mana eng yuqori surati 25 bo'lganlar ma'nosi bo'ldi debdik. Mana Oila o'ltiraq rayonida siz o'ng tarafdan menishingiz kerakmi deydi, har qanday vaqtida o'ng tarafdan menishimiz kerak. Mana buningda qanday qilamiz debdi. Qarab baqadigan bo'lsak, oldin yurish belgisi mana bu yo'lda ekan. Unda bo'lganligimiz uchun birinchisi bo'lib mana mashina mangdi, endi mana ikkisi qoldi. Bu ikkisidan tramvayninki har zaman boshda menish huquqi bor. Unda bo'lganlik uchun tramvay boshda mangdi, moto uningdan keyin mangdi. Mana yo'ldagi qaramlik qiladigan qaysi xil holatda biz buni amal qilishimiz kerak deydi. Faqat to'xtagan vaqtida, faqat mangan vaqtida debdi. To'g'ri javob qanday bo'ldi desanglar. Mayli to'xtagan, mayli mangan bo'lsin, ikkilisida biz bunga amal qilishimiz kerak. O'ng tarafdan keladigan mashinalar kelishi mumkinmi deydi. To'g'ri javob ha. Agar bu shu yan tarafdan ham ko'rsatgan bo'lsa, taq yo'nalishlik yo'l bo'ldi. Bu taq yo'nalishlik yo'l emas. Unda bo'lganlik uchun o tarafdan mashina chiqib qolishi mumkin. Mana bu yerda buningga yo'l beramsiz deb so'rabdi. Qaraydigan bo'lsanglar, bu yerda oldin yurish belgisi bor. Oldin yurish belgisidagi yo'l bo'lganlik uchun biz bundaq chiqadigan mashinalarga yo'l bermaymiz. Bo'lmasa bizga nisbatan o'ng tarafdan kelgan mashina bo'lganlik uchun yo'l berishimiz kerakdi. Lekin mana belgimiz bo'lganlik uchun biz bunga yo'l bermay mengayveramiz. Qanday vaqtida biz eng chetdagi yo'lda shu yo'ldan maqsad bo'ldi debdi. To'g'ri javob. Agar jiddiy yo'l uch qolib qolsa.
Mao maya tarafga burilmoqchi, o'ng tarafdan yondasak bo'lamdi deydi. Bayam deb o'tib ketgan to'q. Ma tarafga burilmoqchi bo'lsa, o'ng tarafdan yondasak bo'ldi. O'ng tarafga burilishda biz mana bassak bo'lamdi debdi. Ma'nonda bo'lmaydi, chunki uloqsizlikda bir dassak, ishlatsak bo'lmaydi. Ma'u uzuksizlik bo'lganligi uchun miyani dastib yaqin minib, yan tarafga burilsak bo'ladi. Mana vaqt ko'rsatish belgisi. Mushu bir narsa bo'lmay qolsa, vaqtni qo'limizda yazsak bo'lamdi deydi. Bo'lmaydi. Gollandiyada qatnash qonunida yangi şoför, ya'ni pravosini elib 5 yil bo'lmagan şoförlar faqat 0.2% qanida spirt bo'lsa bo'ladi. Agar 5 yildan uzun bo'lgan şoför olsa 0.5% bo'lsa bo'ladi. 17 yoshlik şoförning cho'y desa, 17 yoshlik şoförninki 17 yoshlik şoförninki qinda faqat 0 bo'lish kerak. Chunki 17 yoshlik bolaga aroq sotish cheklangan Gollandiyada. Anondan keyin velosiped minganlarning qinida 0.5% spirt bo'lsa bo'ladi. Mananga o'xshash ko'k ranglik uloqsizlik bo'lsa, shu yo'lovchi ilib tushirib qilishga bo'ladi. At mingan chavandaz bu yo'lninki nerda mangdi? Faqat miyadilla mangdi debdi. To'g'ri javob. Hamma yerdan at mingan chavandaz hamma yerdan mangalaydi. Bizim tonelning ichida ketyaptiq. Keynimizdan saqchi mashinasi valdir-vuldir, jaldir-juldir qilib ovoz bilan, chirq bilan keldi. Qanday qilishimiz kerak deydi. To'g'ri javob 2 liniyalik yo'l olib qolsa, qaysi liniyada ketayotgan bo'lsangiz, o'ng tarafga ketayotgan bo'lsangiz, o'ng tarafga, so'l tarafga ketayotgan bo'lsangiz, eng so'l tarafga chiqib yo'l berasiz. Yo'lda ketayotgan vaqtida yo'lninki yendiki cho'plikka dastib yuz bergan qatnash hodisasini saqchi ma'lum qilsangiz bo'lamdi debdi. Jiddiy voqea bo'lganligi uchun bo'ladi. 6 soat 19 gacha 100 kilometrga, unda olsa soat 20 da surat qancha bo'ldi debdi. To'g'ri javob 130 bo'ldi. Bu qaysi kategoriyaga kirdi? Şoförmi yoki piyodami debdiki? Bu piyoda. Mashinaningki uzunligi 6.9 kilometr. 3-numərlik yolda mağaz bulamdı debdi. Esingizdə bo'lsin. Mashina 7 metrdan uzun bo'lsa, 3-numərlik yo'lga chiqishga bo'lmaydi. Hozir 6.9 metrga shunga 3-numərlik yo'lga chiqishga bo'ladi. Anondan keyin bu yerda yana bir deb qo'ydigan gap, mashina so'rgan vaqtimizda, keynimizda kozbimiz bo'lib qolsa, 3 nima yo'l olib qolsa, bundaq 3 yo'lliq yo'l olib qolsa, 3-chisiga chiqsak bo'lmaydi, chiqib yandasak bo'lmaydi. Cho'qim miyada menayotgan bo'lsa, miyada menib yandasak bo'ldi, miyaga chiqsak bo'lmaydi. Agar 2 yo'lliq yo'l olib qolsa cho'y desa, machatga chiqib yandasak bo'ladi. Debdiki, mana bolaninki bo'yi 135 metrdan uzun bo'lganligi uchun faqat mayanlam ishiltib, keyinninkini bundaq qilsa bo'lamdi debdiki. Yo'q, cho'qim mayadan o'tish kerak.
Oldin kelganlarga yo'l berish belgisi, undan keyin to'xtash belgisi bor. Qanday qilishing kerak? Bu yo'lda qup-quruq hech kim yo'q. To'xtamiz, to'xtamamsa deydi. To'g'ri javob. Yo'l quruq bo'lgan taqdirdami to'xtaymiz. Biz bu yo'lda traktorni yandisak bo'lamdi deydi. To'g'ri javobchi sizlarcha? Menimcha bo'ladi, chunki sur'ati 25 kilometrdan tuvan. Qatnash oldiq men belgisi bu. Siz o'ng tarafga burilmoqchi ekansiz, o'ng tarafga burila olamsiz debdi. Oldiga udul menish belgisi cho'ng yuk mashinasi uchun kuchga ega. Biz cho'ng yuk mashinasi bo'lmaganligi uchun bo'ladi. Shundoq tumanda qanday qilamiz deydi. Tumanda tuman chirqini ishiltish uchun yo'lning yoniga qo'yilgan yo'l o'lchash belgisining ikki talini ko'ramasak ishlatsak bo'ldi oldi tuman chirqini. Agar ikki tal belgini ko'ra olsak, demak 200 metr ariqni ko'rdik deganligimiz uchun tuman chirqini ishlatsak bo'lmaydi. Keyinninki desa, keyinninki 50 metr. 50 metrdan ko'rish ariq 50 metrdan tuvan bo'lgan vaqtida keyinninki tuman chirqini açsak bo'ladi. Ma'no savol nima deb desa, mundaq tumanli havoda biz yiroqni ko'rish chirqi, cho'ng chirqni ya'ni yong'ongdong deb qo'yamiz Xitoycha. Shuni yoqsak qanday bo'ldi debdi. To'g'ri javob. Buni yoqib qolsangiz o'zingizningki va qarshidan kelayotgan odamning ko'zini qarog' qilasiz, ya'ni hech nimani chaqnab, hech nimani ko'rolmaydi debdi. Deymiz. Biz mana yo'lga kirgan vaqtida qanday kiramiz desak, yo'lga kirgan vaqtimizda biz mana yo'ldan kirdik. Bu yerda ketayotgan mashinaning sur'atiga munosib surat bilan kiramiz. Masalan, biz bu yerdan kirdik. Bu yerda yuk mashinasi ketib bordi. Masalan, cho'ng uzun mashina. Cho'ng uzun mashinaninki eng yuqori suratli sur'ati 80 kilometr. Undan bo'lganligi uchun biz bu yerga kirgandan keyin sur'atimizni shuning sur'atiga munosib 80 kilometr akilib, anondan keyin asta yandab kirib deganda qilamiz. Agar bu yerda bir mashina so'rib olgan, mana mashinaning keyinda ko'zbi bo'lgan bo'lsa, u holatda mashinaning eng yuqori sur'ati 90 kilometr bo'ldi. Undan bo'lgandan keyin biz mana yo'ldan 90 kilometrlik surat bilan kirsak bo'ldi. Ma savolda debdiki, qanday vaqtida signal signal chiroqni beramiz debdi. To'g'ri javob. Mushu yo'lga kirmoqchi bo'lgan vaqtning o'zida anondan keyin beramiz. Baldur undaq ishorat chirqini yondirib olsak bo'lmaydi. Bu yo'ldagi mana 60 kilometrlik suratni cheklashni amaldan qoldiribdi. Bu yerda qancha kilometr bo'lish kerak debdi. Bu yerda 60 kilometrni amaldan qoldirib o'tgandan keyin qarab baqsak, ikki tarafdagi siziqlar uzuk bo'lganligi uchun 80 kilometr. Mashinaga berilgan chaqning yili azosi qanday bo'ldi debdi. Mashinaningki may kuyish sarfiyati yuqorilaydi, vayron bo'ldi. Yaralangan vaqtida qanday qilamiz? Nafas olalaydi ekan mana. Anondan keyin qanday qilamiz deydi. Nafas ola olsa
Oňda ýatkyzyp goýmaz. Manynki gaz çykyş bir näsinden çatak çykypdy. Aldydykini awazlyk ýa-ki çyrak bilen işaret belgisi bärsek bolamdy depdi. Bizge hatar ep gelse nim kısak buldu diýen toky işaret bersek. Şonuň üçin bu hatar ep gelemdi, ep gelmemdi. Meňe esimde ýok, jazmleşdiremedim. Diýdi. Qattyk tuman 50 metrden töwen görüş arlygy kандай kılışymyz gerek depdi. Tuman çyrkyny ýakymyz 50 kilometrden süratini aşurmaýmyz, maşyny ýandymaýmyz. Manynda qaýsy pozisiýon togra depdi. Bu ýer demekçi bolgan näse mao maşyn şoförniňki ma beşini goýdygan mao ýastyky kандай bolyş gerek depdi. Bununki dogry jawaby maoňynki üstü bilen şoförniňki üsti okşaş bolyş gerek. Anandykin amal ba başka ýakyn bolyş gerek. Manyndak arlyk bolmaslyk gerek. Biz çoňçyrak ýandyrып alsak kандай boldy? Aldymyzdan kelgendinkini küzün çakynty ötdümiz, keýinden mangan maşynanynkini kılymyz depdi. Togry jawap ikilisi. Ýarlangan adamga nim bersek, su bersek bolamdy depdi. Ýok. Mao ýene bir ýol berişininkike. Topu ýoldan çykkan maşyna her wagt oň tarapdan, sol tarapdan kelgenge ýol berdi. Şunda bolganlyk üçin mao motoç ustam tüz maňydike, hemma maşynaga nisbeten oň tarapda bolganlyk üçin birinji bolup bu maňdy. Qeýiş arlyky kiçik bogyny çoň bogynyga ýol berdi. Başda maňdy. Unda bolganlyk üçin kızıl maşyna ikinji bolup maňdy, eň ahyrda ak maşyna üçinji bolup maňdy. Çünki bunyň aýlanyş nimesi maňyň gargan jagda ýogan. Siz bu ýerde nemiş boluşy mümkin diýdi. Dogry jawap nime bolup saňla? Mao serak maşallah, mao ýerge kelişi mümkin. Bayamky sual. Mao tabamoto, mao ýolda sizlen birle meňişi mümkinmi diýdi. Maýany köstüp goýganlyk üçin ýok. Qaýsy wagtyda maşynynki ýylini ölçsek hemde muwafyk. Kızık wagtyda maşyny taza aýdap kelgenden keyin maşyny tokutup goýup uzun bolgan wagtyda, sogak wagtyda. Dogry jawap sogak wagtyda. Katnaş wakaýasy ýüz berdi, birisi ýarlandy, maşyny orunda ýetkiseňiz bolamdy diýdi. Dogry jawap bolmaýdy. Eger adamly ýarlangan bolsa, maşyny jaýda midrasaňyz bolmaýdy. Adam we ýa-ki aýwan fark etmez. Ya bismillah. Oplamana. Hemmesi de nimeni besi wegen tok. Hemmesi de ilki tormozlaşny. 11'si toğrup eger bir talyny toğrup ketken bolsa, ötedikenmiz tok. Hata işligimiz qaýsyga garap bakaýly. Dogry jawap mao kentok aslında. Ütep demäjim eken ma iş gelse de. Birisi de 11'ini toğry işlepdimi, ýene birisi de 25'ini toğry işlepdimi.
İkilisi ütüp deme. 49 qarap bakalım. Bunun da qaysısını qıptık. Yo'q. To'g'ri adabdimi? Mavzu. Mavgen to'g'risida. Men mushuning bilan köp jiqish bilan azayish ikki mush xatni doim almashtirib qo'yman. Şo xato ishlabdimi? Mana uchun. Mavgen to'g'risida to'g'ri javob. Ballar mushunda buningki inshaalloh foydali bo'lar deb o'ylayman. Agar yoqtirsanglar, yana boshqalarga so'zlab tushuntirib qilaman. Yoqtirmasanglar, zaten mushuning bilan to'xtaydi. Hammanglarga intaanda utuq tilayman. Görüşkice aman bulunlar. Allah'a emanet.